Toshkentning Amir-Temur ko'chasidagi sobiq MTS O'zbekistonning bosh binosi va hozir UMS qarorgoh oldidagi tiqilishni maxsus chaqirilgan militsiya bo'linmalari nazorat qilayotgani bildirildi. Ozodlik mushtariylari jo'natgan yana bir fotoda UMS mobil shirkati joylashgan Toshkentdagi binoga yopishtirilgan panno aks etgan. Bir haftadan beri UMS ochilishigacha qolgan kunlarni teskari sanab kelgan elektron pannodagi 0 raqami MTSning O'zbekistonga qaytib ish boshlaganidan darak edi. Rossiyaning MTS shirkati matbuot xizmati vakili Dmitriy Saladovnik Ozodlik bilan suhbatda qayta barpo etilgan Universal Mobile Systems UMS ko'chma korxonasi O'zbekiston hududida mobil aloqa mijozlariga tijoriy xizmat ko'rsatishni boshlaganligini xursandlik bilan e'lon qildi. Совместное предприятие с участием МТС запустило сеть мобильной связи в Узбекистане сегодня. Более чем 20 собственных офисов и 20 дилерских салонов по всей стране начинают подключение абонентов. Мы рады. Bugun MTS qo'shma korxonasi O'zbekistondagi yangi uyali aloqa tarmog'ini ishga tushirdi. O'zbekistondagi 20 dan ortiq shobalarimizda abonentlarni tarmoqqa tirkash ishlari avjida. O'zbekistondagi hamkorlarimiz bilan birgalikda MTS qo'shma korxonasining faoliyat boshlaganligini e'lon qilishdan mamnunman. Biz yuqori sifatli ovoz aloqasi va tezkor mobil internet xizmatini taklif qilyapmiz. Maxsus kodlash algoritmiga asoslangan yuqori sifatli ovozni uzatish kabi texnologiyani ham o'zbek mijozlariga taqdim qildik. Объявить о начале деятельности вновь созданного совместного сотового оператора в Узбекистане с участием МТС и наших партнеров в Узбекистане. И мы готовы предоставлять высококачественные услуги, как голосовые услуги, так и скоростного мобильного интернета в формате 3G. К запуску мы подготовили также технологию передачи голоса в высокой четкости с помощью специальных алгоритмов кодирования. Дея билдирди Россиянинг МТС ширкати матбуот хизмати вакили Дмитрий Саладовник Озодлик билан сухбатда. Айни пайтда мулозим UMS офислари олдидаги тиқилинч ва ур-йиқит боисини изоҳлагани йўқ. O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish va telekommunikatsiya texnologiyalari davlat qo'mitasidagi ozodlik manbasining aytishicha, qo'mita yangi shirkatning birgina Toshkentdagi mijozlari uchun boshlamasiga faqat 1.5 million telefon raqami ajratgani bois defitsit paydo bo'lgan. Suhbatdoshning aytishicha, UMS'ga o'z nurobida ishlatgan va texnologik jihatdan o'ta optimal bo'lgan chastotalar berilgan. Bu sifatli aloqa degani sifatsiz aloqa xizmatidan charchagan mijozlar tezroq yangi sim karta olishni istashmoqda, deydi mulozim. UMS sim kartasini sotib olib, tasvirini ozodlikka jo'natgan Said Burxon degan yigitning bizga aytishicha, bu ur-yiqit, krutoy telefon raqamlarini olib sotadigan odamlar boy yuzaga chiqqan. Ilgaridan shunaqa biznes bor, zolotoy nomer olasiz-da, uni keyin sotasiz. O'shanaqa nomer olamiz deb kelgan ko'pchilik, lekin unaqa zolotoy nomerlar allaqachon sotib bo'lingan, deydi suhbatdosh. Ozodlik bilan FB orqali suhbat qurgan UMS'ning yana bir mijozi toshkentlik Marina Nikitina esa yangi shirkat MTS qilgan g'irromliklarni qilmaydi deya umid bildirgan edi. Umid qilamanki, ular endi mijozlar pulini o'marishmaydi. 2004 va 2005 yilda MTS mijozlardan gaplashmagan suhbatlari uchun haq olib, g'irromlik sxemalarini amalga oshirishgan edi. Boshqa tarafdan esa yangi operatorning kelganidan mamnunman. Operatorlar o'rtasidagi konkurentsiyadan mijozlar yutadi. Yangi shirkatga omad tilayman, deb yozgan edi Ozodlik bilan FB orqali suhbat qurgan UMS'ning yana bir mijozi Marina Nikitina. Uzdorobida Kultepasi uzra bir qadam oldinga yoki 97-ning qaytishi, bir qadam oldinga degan shiorni ilgari surgan UMS ilgari O'zbekistonda faoliyat olib borgan va yopilgan Uzdorobitaning asbob-uskunalari va infrastrukturalar uzra ish boshlayotgani bildirildi. Universal Mobile System shirkatlari mijozlariga 97 prefiksi orqali bog'lanish mumkin. 97 prefiksi 2012 yil yozigacha MTS O'zbekiston mobil aloqa operatoriga tegishli edi. UMS qo'shma korxonasi MTS O'zbekistonga tegishli bo'lgan antennalar va boshqa aloqa vositalaridan ham foydalanadi. O'zbekiston tarixidagi ilk hamda eng yirik mobil aloqa operatori Uzdorobita, keyinroq MTS O'zbekistonga aylangan shirkatning kamida 9 million mijozi 2012 yil iyulida bir kunda aloqadan mahrum bo'lgan edi. Uzdorobitani katta miqdorda soliqdan bo'yin tovlash, pul yuvish, mijozlar pullarini noqonuniy o'zlashtirish va boshqa qonunbuzarliklarda ayblagan edilar. Shuningdek, O'zbekiston rasmiylari mobil aloqa shirkatini O'zbekiston qonunchiligini buzib faoliyat yuritganlikda ham ayblagan edi. Rossiyaning MTS shirkati esa O'zbekistondagi ayrim qudratli shaxslarning o'zlarining daromadli biznesini tortib olishga urinishda ayblagan edi. MTS va O'zbekiston hukumati o'rtasidagi chiqqan mojaroda prezident Islom Karimovning qizi Gulnora Karimovaning ismi ham tez-tez tilga olingan. Bundan bir yil oldin 2013 yilning dekabrida MTS rahbariyati O'zbekistondagi mobil aloqa bozoriga qaytishlari mumkinligi haqida e'lon qildi.
muzokaralar natijasida o'rtadagi mojaroni tinch yo'l bilan hal etishga ham kelishildi. 2014 yil yozida Rossiyaning MTS shirkati va O'zbekiston aloqa qo'mitasi ishtirokida Universal Mobile Systems qo'shma korxonasini barpo etishga qaror qilindi. Mobil shirkatdagi 50.01% hissalarga MTS, 49.99% hissalarga esa O'zbekiston aloqa qo'mitasi egalik qiladi.